Hozir kelayotgan odamlar juda серьезный. Hozir kelsa, o'zing ko'rasan. Я вода, здесь рулит буйна голова, буйна голова. Ana, o'zlari ham kelib qolishdi. Ah, vah, vah, vah. Rashid Fayzulloh og'angiz keldi. Mani pullarimni olgan. Mana shumi? Bu gapirishni bilmas ekan. Hozir men buni yaxshilab gapirtiraman. Ha! Bila, menga tez gung tilini tushunadigan topib kelinglar. Keldimi? Qayerda ekan, so'ralaring pulimni? Pullari qayerdaligini so'rayapti. Bo'lmasa seni o'ldirarkan. Yo'q, men qayerdaligini bilmayman. Bu bilmayman deyapti bu. Bilmayman deydi. Oxirgi marta so'ra, bo'lmasa otib tashalaring. Bo'ldi, bo'ldi, meni o'ldirmasin. Pullar qayerdaligini aytaman. Pullar meni domimni podyezdini pastida. O'lasini emsin, bu aytmayman deyapti, o'ldirsang o'ldir deyapmiz. Yetti var, o'ldi. Billar, kerak emas shu pul. Ketdik hammamiz. Chiqinglar mashinaga. Ana endi boyib ketaman. Qaydaligini bildim pulni. Ey. Ha, uni podyezdi qayerdaligini bilmayman, qaysi domniki. T'écoutes la plaque, Paris, on sait de quoi.